Газовой ключ olyapman, газовой ключ. Keyin esa mana aravam shaqillab yotibdi. Shaqillayotgan joylarini ko'rsatyapman, biziq holatini ko'rsatyapman, biziq holatini mana. Keyin esa yangi подшипник olgan edim. Shu подшипник ni ko'rsatyapman, подшипник. Mana. Keyin esa газовой ключ imni chiqaryapman, газовой. Keyin esa bo'shatyapman. Shaybalar. Keyin esa подшипник ni moylab aravaga tiqyapman. Keyin esa газовой ключ da qotiryapman. Oxirida esa aravamni haydab kelib ko'rsatib qo'yyapman. Mana remont qilganimiz. Xullas. Oxirida esa yana bir marta газовой ключ imni maqtab qo'yyapman, газовой. Chunki hamma narsa собственный bo'lib yurgani yaxshi degan yerda birovlardan yalinib so'rab o'tirmayman. Baribir hamma narsa собственный bo'lish, yonimda turish yoqadi-da narsalar. Shu. Baribir kartochka bozorni quroli men bo'laman. Shuni aytib qo'ymoqchi edim. Halol ishlash yoqadi-da.